Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Sizlar bilan navbatdagi maktabgacha pedagogika akmeologiya fani bo'yicha mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi pedagogika akmeologiyada modellashtirish deb nomlanadi. Esingizda bo'lsa, avvalgi mashg'ulotimizda akmeologik texnologiyalar haqida gap ketganda o'yin modellashtirish degan tushunchani qo'llagan edik. Bugungi mashg'ulotimizda pedagogika akmeologiyada modellashtirish bosqichlari modellashtirish tartibi haqida so'z yuritamiz. Rejamizda quyidagi masalalar bor. Modellashtirish texnologiyasining mazmuni va mohiyati, pedagogik tizim va jarayonlarni modellashtirish, o'quv jarayonini modellashtirishga innovatsion yondashuvlar. Tayanch so'z va iboralar sifatida model, texnologiya, tizim, rejalashtirish, prognoz, maqsadli yondashuv, imitatsiya, innovatsiya, jarayon, ishlab chiqarish kabi tushunchalar tahliliga ham e'tibor qaratib boramiz. Bu mashg'ulotni umumiy tarzda modellashtirish, pedagogik akmeologiyada modellashtirish haqida gap boradi. Siz maktabgacha ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi sohasida respublikamizda hamda xorijda amalga oshirilgan tadqiqotlar bilan tanishib, aynan maktabgacha ta'limda bola shaxsini rivojlantirish bilan bog'liq o'sha 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan davrda bola shaxsini rivojlantirishga doir amalga oshirilgan tadqiqotlarning deyarli hammasida jarayon modeli ishlab chiqilgan. Shu modellarni o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi, chunki siz ham albatta magistrlik dissertatsiyasida 2-chi bobida o'zingiz tanlab olgan tadqiqot muammosi bilan bog'liqlikda modellashtirish jarayonini amalga oshirib, uni modelini tuzib va modelni amalga oshirishning metodik shart-sharoitlarini bayon etib berishingiz kerak bo'ladi. Modellashtirish o'zi nima? Modellashtirish pedagogik tadqiqotlarda kishining tajribasi, uning sezgi organlari orqali olgan taassurotlari hamda tabiiy sharoitdagi kuzatishlardan olingan empirik hamda nazariy bilimlarni, ya'ni pedagogik obyektni o'rganish jarayonida tajriba, mantiqiy bog'lanishlarning tuzilishi va ilmiy abstraktlarni birlashtirish imkoniyatini beradigan tadqiqot metodi hisoblanadi. Ko'p hollarda mashg'ulotni rejalashtirish, biror bir tarbiyaviy tadbirni tashkil etish jarayonida tarbiyachilar pedagogik modellashtirish tushunchasiga duch kelishadi. Model tushunchasi fransuzchadan tarjima qilinganda modulus o'lchov, me'yor degan ma'noni anglatadi. Demak, ta'lim tarbiya jarayonlarining barcha shakllarining o'zaro bog'liqligini ta'minlovchi, belgilangan maqsad va vazifalarning yo'nalishini ifodalovchi va ko'zlangan maqsad va vazifalarning yo'nalishini belgilab beruvchi, natijalarga erishishni ta'minlovchi o'zaro bog'liq bo'lgan va bir-birini o'zaro to'ldiruvchi komponentlardan iborat tizimlashgan shakl. Demak, model real obyektning abstraktsiyalashgan ko'rinishi, ya'ni ideal obrazning yaratilishi. Albatta, har qanday model yuqoridagi qoidada eslatib o'tilgandek quyidagi komponentlardan iborat bo'lishi shart. Demak, maqsadga yo'naltirilgan birinchi ijtimoiy buyurtmadan boshlanish kerak. Ijtimoiy buyurtmadan kelib chiqqan holda maqsadga yo'naltirilgan komponent, mazmunli metodologik komponent, mazmunli komponent, tashkiliy komponent, ya'ni tashkiliy pedagogik komponent va refleksiv baholovchi komponentdan hamda natijaviy komponentdan iborat bo'lishi shart bo'ladi. Ayrim holatlarda mazkur komponentlar biroz integratsiyalashishi mumkin bo'ladi. Bu amalga oshirayotgan tadqiqotimizni, demak, o'sha maqsadi vazifalari bilan bog'liqlikda komponentlar biroz integratsiyalanishi mumkin bo'ladi. Albatta, model bu andoza, namuna, biror bir narsaning kichraytirilgan yoki kattalashtirilgan nusxasi sifatida ham amalga talqin qilinishi mumkin bo'ladi. Albatta, modellarni qat'iy aniq shakllantirish juda murakkab, lekin 21 asrga kelib albatta o'sha axborot texnologiyalarining rivojlantirish, modellashtirish va har xil obyekt va jarayonlardan foydalanishga, ulardan har xil jarayonlarda foydalanishga doir hozir katta tajriba bor, chunki bu elektron modellashtirish bilan bog'liq bo'lganligi uchun. Modellarni yaratish fanning rivojlanish jarayoni bilan uzluksiz boradi. Ko'rgazmali modellardan o'qitish jarayonida keng qo'llaniladi va bevosita o'zlashtirilishi qiyin kechadigan obyekt yoki jarayonni ko'z bilan ko'rib tasavvur qilish imkoniyatini yaratadi. Shartli ravishda modellarni 3 turga bo'lish mumkin. Fizik modellar,
moddiy matematik modellar, mantiqiy ma'nosi mos keladigan modellar. Demak, bu o'sha chizma, tasviriy modellar, mantiqiy mantiqqa asoslangan modellar yoki mantiqiy modellar deb aytish mumkin bo'ladi. Pedagogik modellar asosan 2 va 3 turga ko'proq mos keladi, ya'ni moddiy matematik hamda mantiqiy modellarga ko'proq mos keladi. Modellashtirish metodi albatta bu nafaqat biror bir tadqiqiy jarayonni amalga oshirish, balki har bir mashg'ulotni, har bir tarbiyaviy tadbirni maqsad vazifasi kutiladigan natijalarini aniqlashtirish uchun ham biz demak modellashtirish metodidan foydalanamiz. Albatta xarakteriga qarab modellarni ham an'anaviy tarzda haqiqiy va axborotli ko'rinishda bo'lishini ta'kidlab o'tish lozim. Amaliy pedagogikada modellashtirishning ahamiyatini o'rganish esa modellashtirishning deskriptiv, prognostik hamda normativ vazifalarga murojaat qilish bilan maqsadga muvofiq. Demak, bu tadqiqot metodologiyasi bilan bog'liq. Tadqiqotimizda demak o'sha deskriptiv metodologiya, prognostik metodologiya hamda normativ metodologiyaning mavjud bo'lishi bilan bog'liq. Demak, model haqida gap ketganda albatta biz aytayapmiz, maqsadli yondashuv nuqtai nazaridan ham maqsad qanday qo'yilishi bilan bog'liqlikda pedagogikada modellarni turlari tasniq qilinadi. O'quv modellari, tajriba modellari, ilmiy texnik modellar, o'yinli modellar, imitatsion modellar kabi ko'rinishlari ta'kidlab o'tish mumkin bo'ladi. Albatta, modellashtirish jarayoni bilan tanishish uchun birinchi navbatda o'sha pedagogik tadqiqotlar metodologiyasi, maktabgacha ta'lim metodologiyasi bilan bog'liq adabiyotlarga murojaat qilishingiz mumkin. Yudinning tadqiqotlarida, Kraevskiyning tadqiqotlarida, Xadjayev, Saliyeva va boshqalar ham muallifligidagi pedagogik tadqiqotlar metodologiyasi kitoblariga murojaat qilishingiz va yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, ko'proq dissertatsiyalar, nomzodlik, falsafa doktori va fan doktori ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiyalardan modellarni ko'rib, solishtirib o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Pedagogik akmeologiyada ham albatta modellashtirish eng muhim masalalardan biri sifatida qaraladi. U istalgan texnologik jarayon, akmeologik texnologiyalar modellashtirish metodiga asoslanadi. Nazorat savollari va mustaqil o'qish uchun adabiyotlar taqdimotda keltirib o'tilgan mashg'ulotni shu joyda yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.